Hammaga salom. Namanganda tavallud topgan dunyoga mashhur tadbirkor Rossiya fuqarosi Alisher Usmonov Rossiyaning soliq to'lovchisi maqomidan mahrum bo'ldi, deb yozadi Forbes jurnali. Rossiya soliq qonunchiligiga ko'ra, Rossiya Federatsiyasi soliq to'lovchisi hisoblanish uchun mamlakatda kamida 6 oy istiqomat qilish kerak. Rossiyada jismoniy shaxslarni soliqqa tortishda ularning fuqaroligiga e'tibor berilmaydi. Aksincha, 1 yilning 183 kunida Rossiyada yashagan kishi soliq to'lovchisi hisoblanadi. USN vakilining ma'lum qilishicha, hozirda Alisher Usmonov amaliy faoliyat turlarini tark etgan va diqqatini sport, xayriya va filantropiya faoliyatiga qaratgan. U Qilichbozlik Federatsiyasi prezidenti va Olimpiya televizion kanalini barpo etish komissiyasi a'zosi hisoblanadi. Shu sabablar tufayli u 2015 yilda Rossiya Federatsiyasi soliq kodeksiga binoan o'zining soliq to'lovchi maqomini tasdiqlash uchun talab etiluvchi 183 kun Rossiyada bo'lmagan. Xalqaro Qilichbozlik Federatsiyasi hamda uning prezidenti qarorgohi Lozanna va Monakoda joylashgan. Albatta, bu USM holdingining biznesi va tuzilmasiga o'z ta'sirini ko'rsatmaydi, deyiladi USM matbuot xizmati. Xabarlarga ko'ra, Usmonov so'nggi bir necha yilda jismoniy shaxs sifatida Rossiya g'aznasiga 350 million dollar miqdorida soliq to'lagan. Uning holdingiga kiruvchi kompaniyalar esa 2015 yilning o'zida 100 milliard rublga yaqin soliq to'lashgan. Alisher Usmonov katta daromadlarni ilk bor Moskva davlat institutini tamomlagach 80-chi yillarning oxirida yelim xaltalarini ishlab chiqarish orqasidan topgan. Alisher Usmonov o'tgan yili Sunday Times nashrining Britaniyadagi eng boy odamlar ro'yxatida yuqori uchlikka kirishga muvaffaq bo'lgan. Yangi va qiziqarli videoroliklarni o'tkazib yubormang desangiz, kanalga obuna bo'ling. Agarda videorolik yoqqan bo'lsa, like bosing va keyingi videoroliklarni tomosha qiling. Omon bo'ling do'stlar.